Tanishing bugun dasturimizda. Qarovsiz qolgan bolalar profilaktik inspektor tomonidan nazoratga olindi. O'zimiz uchastkovoy telefon qildim, 3-kvartalda uchastkovoy telefon qildim. Farhod aka, men shunaqa shunaqa dedim, bolalar dedim, falasin gapir. Yurmayotgan ekan dedim, sizdan iltimos dedim, men dedim. Aytdi bir 10 kun, 15 kun qolib ketadigan o'xshayapman dedim. İnternet orqali sodir etilayotgan jinoyatlardan ogoh bo'ling. Tezkor tadbirlardan reportaj. Avtomobil olib qochildi deb ichki ishlar organlariga murojaat qilgan shaxsning gaplari rost edimi? Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi soni. Eslatib o'taman, ko'rsatuvimizni har seshanba 21:00 da, har juma 21:30 da UzReport TV'de tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalariga ham ko'rsatuvimizni joylaymiz. U yerda siz tomosha qilish va o'z fikrlaringizni yozib qoldirish imkoniyatiga egasiz. Bugungi kunda ichki ishlar organlariga qilingan har qanday murojaat yerda qolmaydi. Masalan, Turkiyada yashab, o'z farzandlaridan xavotir olgan ayol o'z profilaktik inspektoriga murojaat qiladi. Xo'sh, bolalarning taqdiri nima bo'ldi? Hozirgi reportajimizda bilib olasiz. Toshkentda 14 va 16 yoshli qizlarini yolg'iz o'zi tarbiyalayotgan ayol ish yuzasidan Turkiya davlatiga ketadi va qizlarni dugonasining uyida vaqtincha qarab turish uchun qoldiradi. Belgilangan vaqtda ortga qayta olmagan ayolning qizlari uning dugonasiga bo'ysunishni xohlamaydi va bu uydan chiqib ketishlarini bildiradi. Hozirgi kunda ham tarjimonlik bilan shug'ullanaman. Kaz ish yuzasidan endi majbur boshqa davlatga ketishga to'g'ri kelib qoldi. Menga telefon qildi, nimam o'rtog'im, qizlarga men shunaqa shunaqa dedi. Kechqurun dedi, oyimdan dedi, so'rayamiz dedi. Biz dedi, ko'chaga chiqamiz. Ko'chaga soat 8dan keyin men ruxsat bermasdim qizlarga. Sabablar endi men yo'q bo'lganman, ko'chaga chiqib ketavergan, ketavergan. 9 sentabr kuni samolyotga yeta olmay qoldim aeroportga. Dedim, chiqa olmay qoldim aeroportga, dedim, uzoqlik qildi, probkada qolib ketdim dedim. Biz dedi, bir de xolamni turish xohlamaymiz. O'zimiz yana dedi, kvartira olsangiz dedi, o'zimiz adin. Men dedim, kvartira olmayman dedi. Mening ishim hozir mana shunaqa bo'lib qolyapti dedim, qizim. Men har oy chiqib ketishga majbur bo'layapman dedim. Nima uchun chiqib ketyapman? Men ham bir kun uy qilay, farzandlarim o'qitay. Hech kimdan kam bo'lmasin, tulurgansin, yashasin, kiysin. Bunday vaziyatda qizlarning onasi Turkiyadan turib Chilonzor tumanidagi yashash uyi hududidagi profilaktika inspektoridan yordam so'rab, qizlarning uydan chiqib ketishlarining oldini olish choralarini ko'rishni so'raydi. O'zimiz uchastkovoy telefon qildim, 3-kvartalda uchastkovoy telefon qildim. Farhod aka, men shunaqa shunaqa dedim, bolalar dedim, xolasin gapirdi. Yurmayotgan ekan dedim, sizdan iltimos dedim, men dedim. Aytdi bir 10 kun 15 kun qolib ketadigan o'xshayapman dedim. Biletim kuyib ketdi dedim. Yeta olmay qoldim dedim. Bular shunaqa deb turdi. Balkim bir haftadan keyin olarman, balkim 2 kundan keyin olarman dedim. Keyin ertaga shunday berib yuborayotganda, olib chiqib kelayotgan joyda uchastkovoy Farhod aka telefon qilib, "Mana shunaqa shunaqa Yunusobod tarafiga" dedi. "Berib yuboramiz" dedi. "Yaxshi qilibsiz" dedi. Profilaktika inspektori qizlarni o'rnatilgan tartibda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga olib kelib joylashtiradi. Markazning mas'ul xodimlari tomonidan voyaga yetmaganlarning haq-huquqlari, qonuniy manfaatlarini himoya qilish, ularga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish maqsadida voyaga yetmagan qizlarning onasini Turkiya davlatidan chaqirtirish choralari ko'rildi. Kela olmagan uchun shuncha vaqt ikki qizimga e'tiborli bo'lib nazoratda saqlagan uchun juda katta rahmat aytaman. Hammasi, muomlasi juda ham yaxshi ekan. Ya'ni men o'ylagan nimamdan ham juda yaxshi ekan. Men umuman boshqa narsani tushungandim. Voyaga yetmagan qizlarning kelgusi taqdirini ijobiy hal etish maqsadida markaz psixologi, Chilonzor tumani Inson ijtimoiy xizmatlar markazi bolalarni ijtimoiy himoya qilish shobasi xodimlari ishtirokida profilaktik suhbatlar olib borildi. Qizlarning onasiga esa farzand tarbiyasi, huquq va majburiyatlari hamda foydalanishi mumkin bo'lgan imtiyozlar haqida tushunchalar berilib, qizlar sog'-salomat onasiga topshirildi. O'z vaqtida qabul qilingan to'g'ri qaror va ichki ishlardan yordam so'rash orqali voyaga
yetmagan qizlar bilan kutilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalarning oldi olindi. Bugungi kunda aksar jinoyatlar axborot texnologiyalari sohasidan foydalangan holda sodir etilmoqda. Sodda qilib aytganda, internetdan foydalangan holda. Bu jinoyatlardan qanday saqlanish mumkin? Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tergovchisi sizlarni ogohlikka chaqirib qoladi. Bizga kelib tushayotgan murojaatlarning tahlilini olib boramiz. Tahlil natijasi shuni ko'rsatadiki, aksariyati fuqarolarning jabrlanib qolishiga o'zi sabab bo'lishi ko'p kuzatilyapti. Ya'ni qanaqa qilib tez boyib ketishga, tez rivojlanib ketishga intilishadi, ya'ni ma'lum bir miqdordagi pullarini o'sha trading deymiz, mehnatsiz qisqa vaqt ichida o'z pul mablag'larini bir necha barobar ko'paytirib olishga qiziqishadi. Firibgar bunda ham hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'zlarini yolg'ondakam sahifalarini yaratib, go'yoki o'tdi necha mingdir obunachiga ega bo'lgandek qilib ko'rsatib, o'sha odamlarni qiziqtirishyapti. Endi pulga muhtoj odam amallab pul topgandan keyin ma'lum bir miqdorda pul tikadi, firibgar bilan ko'rishmaydi, faqatgina ijtimoiy tarmoqlar orqali gaplashadi. Pullarini tikkandan keyin firibgar bir marta qaytarib beradi. Nima uchun? O'sha fuqaroning ishonchiga kirish uchun. Ishonchiga kirdi, fuqaro mehnatsiz pul topsa bo'lar ekan, ishlamasdan turib ham boyib ketsa bo'lar ekan deydida, bor budun tikib yuborish holatlari ham bor. O'shaning uchun fuqarolardan so'rardik, tez boyib ketish, o'sha yolg'on treyderman deb tanishtirgan ularga ishonmasliklarini, o'zlarini asrashlarini so'rab qolardik. Keyingisi firibgarlikni yana bir hozir eng ko'p kelib tushayotgan murojaatlar tahlil qilib boramiz doimiy ravishda. Oldindan fuqarolar narsa sotib olishadigan bo'lsa, masofadan turib sotib olinayotganda o'sha narsa, misol uchun etilik bozorda qimmatroq turadi. Etilik o'sha telefon, hozir hamma telefondan foydalanadi. Etilik bozorda 1 million so'm tursa, firibgar ijtimoiy tarmoq, har xil platformalar bor, bilasizlar hozir hammangiz. O'shanga arzon narxlarda, ya'ni 500 ming so'm, odam ishonib bo'lmaydigan narxlarda e'lon joylashtiradi. Nima uchun? Fuqarolarni o'zini qaramog'iga ilintirish uchun. Bir fuqaro murojaat qiladi, haqiqatdan bormi shu narsa, borligini aytadi, lekin ko'risha olmasligini O'zbekiston Respublikasi qaysi tur viloyatdaligini aytadi va oldindan to'lovni amalga oshirishini yoki bo'lmasa boshqa odamga sotib yuborishini aytadi. Fuqarolar qiziqadi, arzon narsa tezroq olgisi, foydalangisi keladi va oldindan to'lovni amalga oshirib qo'yishadi, natijada jabrlanib qolishadi. Yana bir ko'rinishi, kimdir kerak emas narsa bo'lsa, ijtimoiy tarmoq etilik Olix platformasiga e'lon joylashtiradi. E'lon joylashtirgandan keyin firibgar aloqaga chiqadi, menga yoqdi shu narsa, narxiga ham talashib o'tirmaydi, narxiga talashmagandan keyin odamga ma'qul keladi, yoqib tushadi. Aytgan narxiga sotib olaman deydi va ko'risha olmasligini aytadi, silka orqali to'ldirib bersa, o'sha yetkazib berish dastavka deymiz, xizmatlar orqali yetga chiqazib olishini aytadi. Silkini jo'natadi, natijada silkaga kirib pulni qabul qilib olish uchun nima qiladi? Plastik karta ma'lumotlarini kirgizadi. Plastik karta ma'lumotlari kelgandan keyin tasdiqlash kodini so'raydi, tasdiqlash kodini kirgizadi. Natijada plastik kartasidagi bor pullarni yechib olish holatlari kuzatilib kelmoqda hozirgi kunda. Har bir jinoyat jazosiz qolmaydi. Bu ishlarni sodir etayotganlar har doim jazolanadi. O'zbekiston Respublikasida jazo muqarrarligi ta'minlanadi. Bu ishlarni, ya'ni firibgarlikni sodir etgan shaxslarga nisbatan 5 yildan 8 yilgacha qamoq jazosi belgilangan. Bu qanaqa qilib ajratib olamiz? Firibgarlik, o'g'irlik jinoyatlarini mana shu kiber makondagi fuqarolarni o'zlari, misol uchun aytaylik, oldindan to'lov internet onlayn tarzda biron narsa buyurtma qilib sotib olishadigan bo'lsa, o'zlari tashlab berishsa firibgarlik jinoyati bilan baholanadi. Agarda plastik kartamizdagi pullarimiz noma'lum sabablarga ko'ra yechib olinadigan bo'lsa, o'g'irlik jinoyati bilan baholanadi. Shuning uchun ogoh bo'lishlarini, oddiy narsaga
aldanib qolmasliklarini so'raymiz. Hurmatli fuqarolarimizdan shuni so'rab qolardimki, masofadan turib biror narsa xarid qiladigan bo'lsangiz, u nima bo'lishidan qat'iy nazar, oldindan ishonmagan, tanimagan, bilmagan, ko'rmagan odamingizni oldindan to'lovni amalga oshirmang. U bir necha barobar arzon bo'lishidan qat'iy nazar. Qachonki qo'lingizga yetib kelgandan so'ng, siz ishonch hosil qilgan narsaligiga ko'zingiz bilan ko'rib, ishonganingizdan so'ng to'lovlarni amalga oshirishingizni so'raymiz. Oldindan pul to'la firibgarning tuzog'iga tushib qolishingiz hech gap emas. Mana shu fursatdan foydalanib, O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga shuni tavsiyalarni berib qolamiz. Plastik kartadan foydalanish, telefondan foydalanish qonun qoidalariga rioya qilinglar. Hozirgi kunda firibgarlar tomonidan kiber hujum, kiber makonda sodir etilayotgan jinoyatlar juda ham ko'p va fuqarolar o'zlarining ishonuvchanligi sabab aldanib qolishi mumkin. Shuning uchun o'zimizda kiber madaniyatimizni yuksaltirishimiz kerak va kiber immunitet hosil qilishimiz kerak. O'shandagina bizga oddiy bo'layotgan bizga hujumlarga aldanmasdan o'zimizni o'zimiz asrashimiz mumkin bo'ladi. Fuqarolarimiz shunaqa soddaligiga borishyapti. Kod bermaslik to'g'risida gapirib kelmoqdamiz. Ijtimoiy tarmoq, televideniyalar orqali, gazeta jurnallar orqali targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilishiga qaramasdan fuqarolar tomonidan hozirgi kunda ham mana bir oddiy misol, shanba yakshanba kunlari banklarimiz ishlamaydi. Lekin shanba yakshanba kunlari soat 18:00 dan so'ng ular ish faoliyatini to'xtatadi. Lekin telefon bo'lganda fuqaroga biz bankdanmiz deb qo'ng'iroqlar bo'lganda firibgarlar tomonidan fuqarolar sarosimaga tushib, o'sha tasdiqlash kodini berib qolish holatlari bo'ladi. O'sha paytda salgina o'ylab ko'rish kerak. Bankdan hech qachon fuqaroga jismoniy shaxsga qo'ng'iroq qilinmaydi. Qachonki siz kredit olib, kreditingiz muddati o'tib ketgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilishi mumkin. Kimdir sizdan o'sha tasdiqlash kodini, telefon raqamingizga yuborilgan kodni so'radimi? Demak, u firibgar. Bank xodimlari, to'lov, mobil to'lov ilova xodimlar hech qachon sizga qo'ng'iroq qilib, SMS orqali kelgan kodlarni ma'lum qilishingizni so'ramaydi. So'radimi? U firibgar. Shuni har doim yodingizda deb tutishingizni so'rab qolamiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati va tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan giyohvandlik va psixotrop vositalarning tarqalishiga qarshi tezkor tadbirlar olib borilmoqda. Tezkor tadbirlardan albatta bizning ijodiy guruhimiz turfaxil reportajlar tayyorlashgan, birgalikda tomosha qilamiz. Shayxontohur tumani jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri natijasida 1974-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs tumandagi choyxonalarning birida giyohvandlik vositalarini saqlab kelayotgani aniqlandi. Choyxonaning turli xonalariga yashirilgan ko'plab giyohvandlik moddalari va uni iste'mol qilishga mo'ljallangan turli xil ashyoviy dalillar xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Shayxontohur tumanida choyxonalarning birida ko'zdan kechirish jarayoni amalga oshirilganda ushbu choyxonada fuqaroga tegishli bo'lgan choyxonaning oshxonasidan turli xildagi giyohvandlik vositalari aniqlandi. Ushbu giyohvandlik vositalari hozir ishtirokida olinib, tergov bo'limiga topshirildi. Choyxonamga borishdi, tintuv o'tkazishdi, tintuvni orasida shu baytlashgina chiqdi. Keyin batareyni oldidan chiqdi, kichkina-kichkina tushdi donam, to'rtta donam. Keyin xonamdan kichkina-kichkina chakotgan narsam chiqdi. Yig'ishtirib yubordim bu narsalarni. Yana bitta muammo bo'lib qolib, siqilib, mana shu narsani, ya'ni iste'mol qiladigan bo'lib qoldim. Pushaymonman, afsusdaman. Onam bolalar 85ga kechirim so'rayman. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hamma qolish tarziga ehtiyot chora tanlangan. Yana bir holat poytaxtimiz Yashnobod tumanida kuzatildi. Unda muqaddam sudlangan 58 yoshli shaxsning xonadoni xolislar ishtirokida tekshirilganida fuqaro o'z uyida giyohvandlik vositasini saqlab kelayotgani ma'lum bo'ldi. Tezkor ma'lumotlarga asosan Yashnobod tumani Uysozar mahallasida o'tkazgan tezkor tadbirimiz natijasida xonadonga kirganimizda xolislar ishtirokida ushbu xonadon yashovchi Abdumannob ismli fuqaroni yashash xonadonini ko'zdan kechirganimizda giyohvandlik moddalari aniqlandi. Bu giyohvand moddalarni berib tekshirgan vaqtimizda 15 gramga teng moddasi ekanligi aniqlandi. Undan tashqari o'sha iste'mol qilish uchun tayyorlangan baklashka chekilgan holatda aniqlanib,
tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, hozirda qonuniy qaror qabul qilish uchun tergov bo'limiga topshirilgan. Holatning qiziq tarafi shundaki, go'yoki gumonlanuvchi shaxs giyohvandlik vositalarini ko'chadagi daraxt ostidan topib olgan. Ishxonam oldida stenki bor. Stenkani yonida daraxt bor. Daraxt tagidan shu qora sarafonda shu chiqdi, uyga olib kirdim shu. Farzandlaringiz bormi? Bor, nevaram bor. Tavba qildigan iloji yo'q ekan. Nima qilaylik, nasib. Yomonlarsa hech kim yaqinlashmasin buni qanasa edi. Shuni xolar. Ushbu shaxs farzandi nabiralariga o'rnak bo'lib, turli illatlarga yaqin yurmaslikni nasihat qilish o'rniga o'zi ham giyohvandlik vositasini iste'mol qilishiga nima deyish mumkin? Mazkur holat yuzasidan Yashnobod tumanining ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan gumonlanuvchi shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Avtomobil olib qochildi deb ichki ishlar organlariga murojaat qilgan shaxsning gaplari rost edimi yoki yolg'on? Hozirgi reportaj orqali ko'ring va o'zingiz xulosa qilasiz degan umiddamiz. Yashnobod tumanida yashovchi fuqaro avtomobili yo'qolganligi haqida ichki ishlar organi xodimlariga murojaat qiladi. Tuman jinoyat qidiruv xodimlari tezkor qidiruv ishlarini amalga oshirishdi va avtomobil egasi ushbu o'g'irlikni soxtalashtirgani ma'lum bo'ldi. Ushbu xabar yuzasidan tezkor tergov guruhi tarkibida voqea joyiga chiqib o'rganilganda haqiqatdan transport vositasining o'g'irlanish alomatlari topilgan. Keyinchalik tezkor surishtiruv ishlari olib borish natijasida ushbu transport vositasini ariza bergan, ya'ni 102 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bergan shaxsning ichki ishlar organlariga yolg'on xabar berish holati aniqlangan. Nodirbek ismli shaxs Spark rusumli avtomobilni o'zaro kelishgan holda avvaldan tanish bo'lgan fuqarodan bo'lib to'lash evaziga sotib oladi. Ma'lum muddat o'tganidan so'ng kelishuvdagi va'da bajarilmay, avtomashina to'lovi turli bahonalar bilan ortga suriladi. Sotuvchi avtomobilni qaytarmoqchi bo'lganida gumonlanuvchi avtoulovni yashirish uchun o'g'irlikni uyushtiradi. Spark rusumli avtoulovni nasiya savdo, ya'ni arendaga oldim. 24 oy 4,300,000 berishga o'zaro kelishdik. Mendan pulni so'radi, oylik to'lovini. Pulni olib bera olmasam, davenis atmen qilinishini xabar berdi. Pulim bo'lmagani uchun, bera olmaganim uchun ham mashinani vaqtinchalik mahalladagi dom umorasiga bekitib qo'yishga majbur bo'ldim. Mazkur holat yuzasidan gumonlanuvchi shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 237-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jahl ustimda ham yoshlik qilib qo'ydim. Bundan afsusdaman, bu narsa boshqa takrorlanmaydi. Hurmatli fuqarolar, maxsus xizmatlarni aldab chaqirish, yolg'on ma'lumot berish javobgarlikka sabab bo'ladi. Bu vaqtda haqiqatdan ham yordamga muhtoj bo'lgan fuqarolarga o'z vaqtida xizmat ko'rsatilmay qolishi mumkinligini unutmang. Siz UzReport TV'da navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Ko'rsatuvimizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Xayr, hamisha salomat bo'ling.